Qilaman. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, azizlar, qadrdonlar, подписчик lar, hammasi yaxshi kayfiyatdamiz. Elimiz tinch, yurtimiz obod bo'lsin. Biz, xudo xohlasa, bugun do'kon reklamasi, gul do'konidamiz. Aynan Nazokat tegishli gipermarketdagi, bizni Buyurun shahridagi gipermarketda gullar do'koni. Aynan 92-do'konga kelsanglar, ota onangizni tabriklamoqchimisiz yoki sevgan qizingizni, ota onangizni, aka uka, amma, xola, hamma singiljoningiz, farzandlaringizni, hammasini tabriklamoqchimisiz. Mana shu yerda gullar shodasi, hammasi tayyor. Bomba, ajoyib gullar aynan Nazokat xonim do'koniga, 92-do'kon. Ro'y kelasan, mana shu yerdan xarid qilishingiz mumkin. Omad tilaymiz. Biz bilan qolamiz. Instagramlarga yozing. Anvarbek Matmuratov YouTube kanalida qoling. Biz reklamaga tayyormiz. Omad. Azizlar, qadrdonlar, mana shu gullar, xudo xolasa, Nazokat deb kelsanglar, Gulovoy do'kon, 92-do'konga kelasizlar. Ajoyib, ajoyib, ajoyib gullar. Jannatim onam, davlatim otam degan gullar hammasi shodasi aynan sizlar uchun. 92-do'kon. Mana, azizlar, sizlar uchun. Hamma narsa bor. Qarang. Assortiment, выбор juda ham ko'p. Sevishganlar uchun assortimentlar, diademalar, ayiqchalar, I love you, I love you stories aynan ketaveradi mana. Chiroyli, chiroyli, juda ham zo'r assortimentlar, sumkachalar, барсетка lar, hammasi aynan sizlar uchun tayyor. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, azizlar, qadrdonlar, qadri baland qadrdonlar, подписчик lar. Anvarbek Matmuratov YouTube kanali, aynan shaxsiy kanalim, xudo xolasa, 120 mingdan o'tdi. Haqiqiy живой, живой, живой подписчик lar. Hech qanday накрутка, anayoq, bunayoq aldash bandash yo'q. Haqiqiy уже 150 mingga qarab ketib qoldi. Allohga ming marta shukr. Hammasi подписчик larimizning подписка si, obunasi, layki bilan, yaxshi kommentlar bilan birgalikda, azizlar. Aynan bugun, xudo xolasa, 120 mingdan уже 150 mingga qarab ketib qolyapmiz. Живой kontent, azizlar. Живой hammasi. Xudo xolasa, kimdir uyini sotmoqchimi, mashinasini sotmoqchimi yoki здания, yer, uchastka, boshqa do'kon, o'zini chiqargan mahsuloti boringki, ishlab chiqarish, xohlagan turdagi reklamani qilib beramiz. Kanalimizga obuna bo'ling, layk bosing, класс bosing, azizlar. Biz hamisha reklamaga xizmatingizga tayyormiz. Reklamasiz mahsulot, reklamasiz investitsiya, reklamasiz ish dengizda eshkaksiz suzgan bilan barobardir. Azizlar, reklamadan hech qachon uzoqlashmang. Konkurensiya, reklama hamisha biznesingizni rivojlantiradi. Azizlar, biz bilan aloqaga chiqing. Biz hamisha reklamaga tayyormiz. Xohlagan turdagi mahsulotingizni reklama qilib beramiz. Omad, azizlar. Anvarbek Matmuratov, xudo xolasa, 150-200 ming подписчик ka qarab ketdik. Yetasan.